yo'l harakati qoidalariga ko'ra davlat ro'yxatlash raqam belgilari ko'rinmaydigan qalbakilashtirilgan o'zgartirilgan bo'lsa transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra davlat raqam belgilarini ko'rish imkoniyatini cheklaydigan ularni anglashga to'sqinlik qiladigan turli ashyolar o'rnatish va qoplama surtish ana shu qurilmalarni musodara qilib fuqarolarga uch yuz o'ttiz ming so'mdan to'qqiz yuz to'qson ming so'mgacha mansabdor shaxslarga esa to'qqiz yuz to'qson ming so'mdan bir million olti yuz ellik ming so'mgacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi